Assalomu alaykum aziz do'stlar, barchaga xayrli kun. Ayni paytda Quyot qishlog'iga tashrif buyurdik. Hozir Risolat onamizni 67 yoshli tavallud ayyomlari bilan tabriklash uchun barcha farzandlari hamda nabirajonlari nomidan tashrif buyuramiz, xonadonga xursandchilik ulashamiz. Kutilmagan sovg'alar bor bugun. Marhamat, ketdik birgalikda. Assalomu alaykum, hurmatli xonimlar va janoblar. Bugun yaqinlar tabrigi agentligiga xonadonlarimizga tashrif buyurishimizning asl maqsadi Risolat onajonimizni tavallud ayyomlari bilan tabriklash uchun tashrif buyurdik. Imkon bo'lsa, o'zlarini bitta g'ulroz qarsak yillar ostida davramiz markazida taklif etamiz. Marhamat. Avvalo assalomu alaykum barchalaringizga, ayyomlar muborak bo'lsin. Risolat xola tug'ilgan kunlaringiz bilan tabriklash uchun tashrif buyurdik. Bugun barcha farzandlaringiz hamda nabirajonlaringiz sizni bir xursand qilishlikni istadi. Birinchi o'rinda Hamdulla akam. Uzoqda bo'lishlariga qaramasdan o'zlarining sog'inchli salomlarini jo'natganlar. Bugun olamda eng xursandchilik ayyomlarida men yonlarida bo'la olmayapman. Lekin qalban onajonim bilan birgaman. Onajonimning umrlari uzoq bo'lsin. Bir narsani takror aytingki, men onajonimni yaxshi ko'raman. Onajonim sog'inganman. Ilohim umrlari uzoq bo'lsin. Biz farzandlarni barchalarini kamolini ko'rsinlar. Davronini surdirlar. To'ylarda dadajonim bilan birgalikda bosh qosh bo'lsinlar. Ayamızı juda ham yaxshi ko'ramiz. 6 ta farzandni otam bilan onam bekam ko'z tarbiya qilganlar. Umrlarini, hayotlarini, gulday davrlarini biz farzandlar uchun sarf qilganlar. Mana o'rin almashadigan fursatlar keldi. Endi biz ishlaydigan, mehnat chashini suradigan otamni, onamni davralarini to'g'rida o'tkazadigan har kunlarini bayram, har kunlarini to'y tantana qilishga tayyormiz. Dunyodagi eng chiroyli so'zlar onajonimga bo'lsin. Chunki bizni shu darajalarga yetkizgan inson onam. Oq yub oq taragan pok halol ne'matlar og'zidagi halol luqmani bizga tuqqa etgan inson. O'g'lim jurasdan kam bo'lmasin, qizim dugonasidan kam bo'lmasin, biza yemasa ham eng sarasini bolam yesin, biza eskirog'ini kiysa ham jurasdan kam bo'lmasin, o'g'lim eng yaxshisini kiysin, qatordan kam bo'lmasin, bolalarim oldi insonlar bo'lsin, va bolalarim bilan faxrlanadigan inson bo'lsin. Mani ortimda qolguvchilarim shu insonlar, farzandlarim. Bu yorug' olamni tuhfa etgan inson onajonim bo'ladi. Onajonimga ming rahmatimni aytaylik dedilar. Barcha farzandlarimiz bilan gaplashdik. Birgalikda Dilapamiz hamda Nargiza opamiz, Umid opamiz, Mohi opamiz chin qalblaridan tabriklayaptilar. Umringiz uzoq bo'lsin. Yana bir narsani aytdilar. Videolarınızda ko'p ko'rganmiz. Bir so'zni juda ham chiroyli aytasiz. Bizani nomimizdan shu so'zni aytinglar. Qaysi so'zni desam, hayotimiz davomida gar yoshlik qilib bilib bilmay turgan xato va gunohlarimiz bo'lsa, agar ko'ngillarini ranjitib qo'ygan bo'lsak, qattiqroq gapirib yuborgan bo'lsak, bizni kechirsinlar onajonimiz. Biz yaxshi ko'ramiz dedilar. Dunyodagi eng chiroyli guldastalar onajonimiz uchun dedilar. Marhamat qilamiz, chiroyli qarsaklar ostida guldastalar topshirib qo'yamiz birgalikda. Barcha farzandlarimiz hayot o'tib boradi. Dono xalqim umrni oqar daryoga qiyoslashadi. Albatta bu qarang bejiz emas ekan. Yillar o'tib boryapti. Biz barchamiz bir xonadonda, bir xontaxta boshida otamni, onamni duolari ila o'tirardik. Otam, onam chiroyli tanbihlar berardilar. Agar tandir boshida terilib turardik. Onajon bizga kulcha non yoptizmi deb. Otam har gal ishdan kelganlarida yugurib borardik. Otajon bizga nima olib keldingiz? Otam shunchalik xursand bo'lardilar. Umr oqar daryo ekan, o'tib boryapti. Otam, onam qarib boryapti. Hayotda shoshib qolyapmiz. Umrimiz o'tib ketyapti. Otamni, onamni rozi qila oldimmi? Deya bugun har kunlarni, har bir soniyalarni qadriga yetishlikni o'zimizga joiz deb bilyapmiz. Barcha farzandlar nomidan, nabirajonlarim nomidan Allohning kalomi tushirilgan soatlarni topshirmoqchi bo'ldi barcha farzandlarimiz. Marhamat qilamiz. Portretlar, soatlar birgalikda qarsaklarga topshirib qo'yamiz. Thank you.
xonadonimizda ham sovg'alari bor. Albatta har gal har bitta xonadonga kirsak o'zimiz niyat qilamiz, plan qilamiz. Qanday qilib otani, onani xursand qilsak, ularning qalbiga qanday yo'l topsak deb albatta tabriklab qo'ying, marhamat. Taqarsiz olib qo'yamiz. Qolgan savollar turib tursa, hali savollarga navbat keladi. İcadi grubumuzun sovg'asini qabul qilib olasiz. Shunday sovg'alar bor, ko'z bilan ko'rib bo'lmaydi, qo'l bilan ushlab bo'lmaydi. Insonning qalbiga so'zlar ila kiriladi. Inson shoniga shoirlar bitar. So'zlardan marjon-marjon qilib baxshilar kuylar. Bugun sizni tabriklash uchun Nihol mukofoti sovrindori Lazbek Asayev tashrif buyurdi. Biroz qarsak yer ostida maslahat ko'ramiz birgalikda. Qarsak yerga. Gar uzoq tutroq bo'lsan tanalman Robbim ayla ehtiyot xasta qilma onamni Ularsiz yashash og'ir Tingla bir bor nolamni O'tinaman ey Tangrim xasta qilma onamni onajonim onam meni Mehribonim canım benim Ana canım anam benim Mehribonim canım benim Otamın kongil ardağı Cana canım anam benim Otamın sevgili yarı Canan köşem anam benim Şunarlar odamma canını ayla omam hasta qilma onamni keltirdilar dunyoga ko'rdi qancha alamni chidadilar sinovga hasta qilma onamni dilyam bilasan lek yangilama yaramni Koyup hayatım geçip hasta kılma anamı Müştokdurlar yolumge kalbim tılma anamı Razı durman olumge hasta kılma anamı Ana canım anam benim Mehribanım canım benim Ana canım anam benim Mehribanım canım benim Otamın kongil ardağı Cana canım anam benim Otamın sevgili yarı Cennet göşem anam benim Onajon o'ringiz sog' bo'lsin. Tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin, rahmat. Sog' bo'linglar. Qarsa kelib bo'lsa onajon. Sovg'alarimiz davom etadi. Marhamat qabul qilib olasiz. Navbatdagi sovg'amiz albatta yaratgan egam musulmonlarga jo'natgan eng bebaho sovg'alardan biri insonning iymonini mustahkam qiluvchi, insonning qadrini ulug'lovchi insonga beminnat do'st bo'luvchi jannatga kalit bo'lguvchi Qur'oni Karim kitoblar, tasbihlar, joy namozlar hamda bir guruh qarindoshlarga sovg'alari bilan birgalikda marhamat topshirib qo'yamiz. Birgalikda
hayotimizda eng baxtli onlarimizni shirinliklarsiz tasavvur etib bo'lmaydi. To'y, tug'ilgan kun, tantana tadbirlarimizda. Bugungi kun maxsus tug'ilgan kun tortlarini ham farzand buyurtma qilganlar marhamat qilamiz qabul bo'lasiz birgalikda. Biroz sarsang yana bilan birgalikda. Kazoyev bilan birgalikda inshaalloh nasib etsa amalga oshadi deganlar. Birgalikda marhamat. Niyat qilib uchrasizlar. Hayotimiz juda ham qisqa. Bir so'q boqiyor. Oldinga ortga qaraganimizcha umrimiz o'tib ketadi. Sochlarimizga qirov tushadi, farzandlar voyaga yetadi. Bir 3-4 kun oldin bir tabrikka kirishimizda Dildora opa ko'rib qoldilarda onajonimning yaqinda tug'ilgan kunlari. Niyat qilib yurgan edik o'zi. Bir xursand qilaylik, kutilmagan sovg'alar bilan xursand qilaylik. O'shanda bir chiroyli she'r tashab berdilar menga. Otamni, onamni shaniga ushbu she'rlarni o'qib bersangiz, hayotda otamga, onamga yaxshi ko'rishimizni aytsak dedilar. Marhamat qabul qilib olasizlar. Yonimga kelishganda tinov ko'p. Qarasam, ikkisi ham ancha xoribdi. Mazul ko'zlarga sezib qoldim men, otam ham, onam ham birdek qaribdi. Dardlarim ko'p edi, to'kin va siro. Dardlar ki yurakka borib yetibdi. O'rtadan bo'lishib olgan shekilli otaman, onaman birdek qaribdi. Ko'zda yosh yiltirar, nogoh kularkan. Anorda yuzlarin ajin yoribdi. Otani, onani qariligini ko'rish og'ir ekanda, otaman, onaman birdek qaribdi. Qarilik dardini berkita olmasdi. Atrofdan serjilov yoshlik aribdi. Tavba bir-biridan qolishmayman deb otaman, onaman birdek qaribdi. Yillarni jamlaydi bittagina g'am. Bitta dard, sog'inchlar, qorlar qoribdi. 5 kunlik dunyo ekanda rostdan ham otaman, onaman birdek qaribdi. Umrim o'tayapti. Otam, onam qarib boryapti. Otamni, onamni biz farzand bo'lib duolarimni oldikmi? Hayotda shoshib qolyapman. Ilohim, otam, onam baxtimizga sog' bo'lsinlar. To'ylarimizni boshda bosh bo'lsinlar. Bitta qarsak olib qo'yamiz. Risolat ona, Shaydullo buva, xursandmisizlar? Sizlarning xursandchiliklaringizga. O'sha ilmiy psixologiya aytadida, kayfiyat yuqumli bo'ladi deydi. Agar sizlar xursand bo'lsangiz, xonadonda hamma xursand bo'ladi. Farzandlar, nabirajonlar, sizlarning bugun qalblaringizni qo'rdan yaralgan eng beg'ubor samimiy niyatlaringiz, duodagi aziz bo'lgan so'zlaringizga farzandlaringiz, nabirajonlaringiz intiq bo'lib kutib turibdi. Marhamat, bemalol so'zlab olishlaringiz mumkin. Assalomu alaykum, aziz mehmonjonlar. Singillarim, balalarim, o'g'illarim, og'aynijonlarim. Hammalaringiz xush kelibsizlar. Hammalaringiz sog' bo'linglar. Yuzlarga kirganimizni ham bundan ham katta yubiley qilaylik. Hammalar shu yerga kelinglar bizanikiga. Ko'paysak ko'paylik, kamaymaylik iloyim. Alhamdulillah jonam, uzoq yo'llarda yuribdi, uzoq joylarda yuribdi. Iloyi umri uzoq bo'lsin. Topganlari to'ylarga ketsin, yaxshi kunlarga ketsin. Sog' bo'lsin xotin balalari bilan. Umida qizim ham sog' bo'lsin iloyim. Yetib kelolmadi, otabek yo'g'im, ulug' bejon. Hammalari sog' bo'linglar, loyim.
Mağar kızım ne mazası bu meyve kaldı kilom var. Sağ ol Selo'yu. Yaşkınlığa geliyle, fakat yaşkınlığa bizim bizden hanedanımızda. Hemeler, gigeller için rahmet, sağ ol buluyla. Umurlar sağ olsun, tanıcılar sağ olsun. Otam bilen anam en sara sovgalarga arzıydılar. Biz için en kadirli insan. Umurlar sağ olsun dediler. Hamdülillah ki Amerika'dan bir küçük yine yine sovga cunat geldi. Bunu yoldan kurtarış, yoldan kurtarıp sal koyganda kol kıydıydı. Mahkumat kabul kolası, şimdi içinde nama borluyken bir neyim ama. Hoş görüşürüz mümkün. Hoş görüşürüz ona da. Seyir Kursan mısınız? Habibullah kem bilen, hamdullah kem. Allah otam bilen onamda umurlarını uzak kısır. Her ikilerini bir tek rızalıkını olay. Böyle yürsünler maşillerini. Bunda nam zor maşillerini soğuk kılamız nasip etse. Her şeyde biz unutamız zikler. Sıra kursan mısınız? Yine çoğunu musikalar gün obatlı havalı etamızda barçanı davran akışlarına taklif etamızı merhamet. Kettik. Allah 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 Allah. Oyun edin gidemiz. Dua kılıp kılmagen bu dünyada bir danem tanrım süyüp silegen hacı anem bayanem. Dua kılıp kılmagen bu dünyada bir danem tanrım süyüp silegen hacı anem bayanem. Aslanımda ayanım, nefri kuram sayanım. Baktım yemin yer yaşay, hacı anam bayanım. Aslanımda ayanım, nefri kuram sayanım. Baktım yemin yer yaşay, hacı anam bayanım. Omadı dünyayı ben, hangi dualar kerdem?
بودم تو بیمان خورده میگفتی که بقا میمونم جگر من بیسری من میشده بیان بسایی من زدیایی من نگری من نفاقی دل شکانی من جگر من بسری من میشده بیان بسایی من زدیایی من نگری من نفاقی دل شکانی من بسایی من Risolat ona umurlar uzoq bo'lsin. Ilohim farzandlarimizni baxti kamolini, baxti iqbolini ko'ring. Niyat qilyaptilar, otamni, onamni hoji ota, hoji ona qilamiz. To'yla qilaylik, nasib bo'lsa to'ylarimizni boshlarda tursinlar, duo qilib charchamasinlar. Biz otamizni, onamizni yaxshi ko'ramiz dedilar. Ilohim farzandlarimizni yaxshi kunlarni ko'rishlarini tilakdoshimiz. Xonadonlarda bo'lgan xursandchilik ayyomlarini albatta 2 kundan so'ng ijtimoiy tarmoqlarimizdan kuzatib borasizlar. Internetda yaqinlar tabrik yozsanglar, YouTube, Instagram, Telegram, Facebook kanallarida chiqadi. Obuna bo'lasizlar va to'liq variantdagi videosini ko'rishlaringiz mumkin. Yoqsa bitta like bosib qo'yasizlar, bo'lmasa dislike bosasizlar. Yaxshilikda uchrashguncha omon bo'lasizlar. Rahmat hammaga. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar.